assalomu alaykum dunyo uz kanaliga xush kelibsizlar bugun men kanalim orqali bolichkaga o'xshab yumshoq chiqa turgan uy nonlarini duxovkada tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman go'shtli non ham tayyorladim iftorlik dasturxoni uchun juda ham to'yimli non bo'ladi birinchi o'rinda idishimizga 400 ml qaynatilgan sut quydim bir stakan yoki 1.5 stakan suv qo'shasizlar endi oldindan eritib qo'yilgan margarin qo'shdim yarim piyola kichkina choy qoshiqdek qoshiq tuz sepdim 1,5 choy qoshiq droj soldim to'la endi bu suvli massani aralashtirib olamiz va oldindan tayyorlab qo'ygan unimizni men 1 kilodan oshiq un soldim sutli massalinga qarab unda ko'p yoki oz solish mumkin endi unimizni solib o'rtacha yumshoqlikda xamir qorib oldim mana endi xamirimizni xamirimizni ustini yopib 2,5 soatga tindirgani qo'yib qo'ydim mana xamirimiz ham tinib chiqdi xamirimizni zuvalalarga bo'lib oldim 6 ta zuvalaga bo'ldim o'rtacha endi xamirimizni ustiga ozgina yog' surkab qo'lingga yopishib qolmasligi uchun dumaloq shaklda qilib idishimizga patnisimizga solib ustiga setka yopib 5-10 daqiqaga tindirib qo'yasizlar ungacha duxobkamizni qizdirib qo'yamiz go'shtli nonimiz uchun nachinka tayyorlab olamiz bir dona o'rtacha piyoz to'g'radim bir bo'lak go'sht mol go'shti va kashnish to'g'radim ko'katlardan ziravonlarni tabga ko'ra xohlagan ziravonlarni qo'shib aralashtirasizlar man rayhonda tuyilganidan ham foydalandim oxirida ikki uch qoshiq oddiy o'simlik yog'ini quyib aralashtiribordim endi bu aralashgan nachinkani olib qo'yamiz va go'shtli nonimizni xamirini yoyib olamiz o'rtacha bir bir yarim santimetr kelayikan xamir yozib olasizlar mana xamirimizni yozib oldim yupqa qilib endi go'shtli nachinkamizni solib go'shtli nachinkani man o'rtasigacha soldim oxirigacha solmaysizlar mana nachinkamizni solib rolet shaklida qilib o'rab chiqamiz mana o'rab chiqib buni ham tindirish uchun ozginaga setkamizni tagiga qo'yib qo'yamiz uchlarini yaxshilab bekitib ichkarisiga qarab o'raysizlar endi mana tindirgani qo'yib qo'yib nonni xamirlarni zuvalalarini olib tingan zuvalalarni olib birma bir xohlasanglar pichoq urib chiqishlair ham mumkin ya'ni pichoqda kesib xohlamasalang o'zi o'rtasini yoysalang ham yumshoq qangi non bo'ladi mana nonlarimizni ham endi ustiga juva urib oldindan qizdirib qo'ygan duxovkamizga patnislarimizga terib ustini tuxum surkab olasizlar man tuxumni sarig'ini soldim mana sarig'ini yaxshilab surkab chiqamiz nonni atrofiga qolganlariga ham surkab duxovkaga qo'yishdan oldin sedana sepamiz nonlarni ustiga endi mana bu go'shtli nonimizni ham yaxshilab yoyib chiqasizlar o'rtalarini mana go'shtli nonimizni ham duxovkaga qo'yib nonlarimiz bilan pishirib oldim nonlar yumshoq bo'lib chiqadi go'shtli nonimiz ham juda ham mazali bo'lib chiqadi tayyorlab ko'ringlar e'tiboringlar uchun rahmat